Endi Toshkent shahrining gavjum hududlari huquq tartibot organlari xodimlari shuningdek xavfsizlikka mas'ul bo'lgan ayrim tuzilmalar tomonidan qo'riqlanadi mazmunidagi xabarlarni o'qigan bo'lsangiz kerak. Va ana shunday gavjum joylarda qurollangan brigadalar faoliyat olib boradi deyilgan va bunday choralar nima uchun qilinyapti? Toshkent shahrida 2000 ga yaqin ko'ngilochar va dam olish maskanlari mavjud va ular bugunga qadar ham ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan nazoratda bo'lgan. Ammo prezident topshirig'i bilan endi nazorat ishlari yanada kuchaytirildi. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra bugungi kunda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari kuchaytirilgan tartibda xizmat olib bormoqda. Xususan Toshkent shahar miqyosida gapiradigan bo'lsak, aholi gavjum joylarda bog'lar, bundan tashqari misol uchun bozorlar, savdo markazlarida, konsert zallarini oldilarida xodimlar qurol bilan xizmat olib borishyapti. Ushbu xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda chiqishi bilan ba'zi fuqarolar tomonidan xodimlar va oddiy fuqarolar o'rtasida kelishmovchilik yuzaga kelsa, xodimlar quroldan foydalanishlari mumkin bo'ladimi endi degan savollar ko'paydi. Bu narsa mana o'zingiz ko'rdingiz, xorijda ro'y bergan voqea hodisalarini umuman qurol bo'lmagan u yerda shu maqsadda bu fuqarolarimiz tomonidan turlicha talqin qilinmasin. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunda qurol qo'llash tartibi belgilangan. Talablarga mos tushsagina xodimlarimiz qurol qo'llashi mumkin. Bu faqatgina xavfsizlikni ta'minlash uchun. Bu narsani so'rab qolardimki, fuqarolardan to'g'ri tushunadi degan umiddaman. Bu barchasi xavfsizlik uchun.